Екі malon askarlar akamapti. Nechadan bo'ldi, aka? 200 kam 19. Birinchisi 19, 200 kam. Arg'i. Qancha bo'ldi? Qachon ekan u? 300 kam 19 mi? Zo'r olibsiz, aka. Ya, 18 600 bo'ldi. Ha, bu 18 600, ha? Yaxshi mollar. Mana shunday, lekin o'tdan mollar tez qila oladi, xudo xohlasa. Oyina bilan shu mollar birinchi, ikkinchi oyda 35-40 kilodan qo'shadi shu mollar. Yem yemagan mollarda. Arzon qimmat baho berasizlar, xudo. 100 ming so'm farq, ha? 200 ming so'mmi? 200 ming so'm. 18 million 800, arg'isi 18 million 600. Xayrli bo'lsin, aka. Xudo xohlasa oyma o'lchingiz bo'ladi, ha, nasib etsa. Xudo xohlasa. Mana shunday baholar. Bugun mol shunday ko'p tushdi. Buyog'i ko'payyapti. Eldimiz kuz, kontrakt deydi, maktab kiyim sotib turib. Mol olsangizlar bo'ladi, hozir zo'rg'a baholar bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Sal baholar qaytdi, avvalgiday emas.